bozor nazoratchisi. Idoraga yetib keling, oling orqaga darvozadan kirishdagi yaymalarni birorta yerda ko'rmang. Bozor nazoratchilari qaytaramasizlar. Yayma bilan aravachada yetalab yurilgan savdo yo'qoladi bozorimizda. Birorta qolmaydi. Hammasi strik kod bilan kodlangan kattalarda savdo qiladi. 300 ming qilib bermadi. Hech pul bo'ladi qani. So'raymiz. Yaxshi xo'roz edi bu dakan hozir. Charchamayapsizmi? Oldin berdi o'zim qiynalib ketdim 200 mingga sotdim, o'nta uradi harakatdan. Qora. Aprelmi bu kechki ekan, ama mayam shekilli. Hech pul aytyapsiz? 500 ga berilmadi aka. 500 ga berilmadi. Tamam narsaga. Hali ganoy sotaman. Qiziqsiz. To'g'ri. Ha, endi 3 oy vaqti-ku. Qattiq par. Xo'rozaga 40 ming. Hamma Bolgarkada kesib ko'rgan vaqtda yaxshi bo'lar ekan-da, ha? Prosta basmi? Prosta kesa. Prosta oson. Nech pul aytyapsan seni? 500 ming qilishyapti, berilgani 800 ming. Mana 800 kami bor ekan, katta xo'roz ekan. Sotuvda aytib narsa olamiz deyishyapti. Mana mo'tamoq. Yo'qsa sotilmabdi. Hamma yo'q, dakan. Maktabda kul chiqib qoldi-yu. Nech pul ekan kultoy? 500 ming. Yetib keldi ekan. Ketdi. Miramircha nech pul ekan? 600 ming kami bor. Go'da cho'choq. Yaziyonda ekan bozori. Charchamayapsizmi? Siz meni olmayapsizmi, Alyorik? Olingyapsiz. Bir payt olib qo'yibsiz, internetda yuribman men. Yurasizda. Haligi nimaga salom aytib qo'ying Ibrohim akalariga. Ibrohim aka, Ismoil aka Sartarosh shularga salom aytib qo'yman. Mansur mana yaxshi haqiqiy ashaddiy xo'rozvoz. Makiyonlarni zo'r mana. Qirillab qolib zo'r odam qilib oldim. Qoragani o'ydim. Yaxshimi? Olyapsizmi bolani? Egizganingiz yo'q? Tuxum yeyapti xolos, satma. Mana xo'rozni jabr qilmadi ekan. Assalomu alaykum. Po'latjon mana bu yoqda hashakilari. Nech puldan bular? Ular 100 mingdan. Monasi 150 dan. Qo'yam 100 ming, bu 120. Bu haligi sortdan ekanda avstraliyskiy. Momoq deydim buni. 150, 100 shunaqa ekan. 3 o'g'limga olib bergani holdan berdan ikkita. Ko'payib. Rossiyadan kelsam, ishonasizmi, oyoq bosgani joyi yo'q. Hamma yo'q bu yoqda. Yo'qotish kerak. Nima qilamiz? So'yish kerak deyish go'shini. Po'latjon, eshitdingizmi narxlarni? 100 ming, 150 ming ekan. Ular 100 mingdan bo'ladi. Mana bitta, ikkita, uchta, ular bitta uy ekan. Mana bilmasdim. Yaziyon tog' bozoridamiz. Yana antiqa mana bollari.
Brix dedingizmi navini? Ana. 1 million ekan bolalar bilan 9 ta. Enasini ham ushlab ko'tarib ko'rdik 5 kilo atrofida. Ona qo'yonlarda bular, haji. Quyonda originallarni boqadi. Liboynavdan bor mana. Dilshodbek. Quyonni zo'rlarni baqadi deyman. O'toraslar uyga. Uyga ham o'toraslar ekan. Bo'ladigan nechi pul 9 ta bolasi bilan? 1 million ozgina ekan bu. Ha 1 million ekan, ozgina kami bor ekan. Kiloga zo'r go'sht qilar ekanda bu. Bu nima degan zo'r? Bir ikkismi bir narsa deyapti-yu. Mana endi. Ya mana tog' bozori. Yana quyonchalar bor ekan. Oho. Bu xasakim bular? Har xil bor, xikola bor, shunaqasi bor aka. Bitta bir ikki degani qaysi? Bir ikki degani. Rex aka u batta yo'q. Ha, bo'ldi yo'q. Rex aka nima bo'ladi? Yungi mayli bo'ladi. O'zi katta bo'lmaydi. Ya 5 kilo chiqargan ayta ko'rdim hozir. O't ko'ring-da. Rex aka bo'lmaydi uncha. Qancha bo'ladi? 4 kilo uzoq aka. Bo'lmasa O'nga o'xshaydi faqat baxmallar yumshoq bo'ladi. Buni yungidan qilib yumshasangiz mayin bo'ladi. Aka 150 dan 250 gacha bo'lib aytilyapti aka. Aslida 50 dan 100 gacha. bu 250 ming. Karlik. Inom beri. Quloq kichkina ekanda buni ham karliklar. Karlik kichkina Hurmatli bozor nazoratchilari. Sarpaka. Hamma yo'q bor mana. Po'latjon ko'ryapsizmi? Hamma yo'q quyon kesiz bo'lardi-yu. Nazoratchilari. Yerda yayma qolmadi. Yerda yayma qolmadi. Hashaki o'rdaklar nechi pul hashakilar? O'rdak. 70 mingdan. 70 mingdan. Yerda yayma qolmadi. Yazon bozoridamiz. Davlat ro'yxatidan o'tkazilmagan tadbirkor bu tadbirkor emas. Yolg'onchi davlatdan degan odam bo'ladi. Xalqdan degan bo'ladi. Ro'yxatdan o'tmagan tadbirkor bu tadbirkor hisoblanmaydi. Davlat ro'yxatidan o'tmaydi. Bu qaytasi bo'ladi. Bu boshqalarga sotadi. Qaytaraman. Nechi pulga makonchalar? 120 dan ekan. Ma'muriyatning kafolatini olmaydi. Bor ekan. 100 mingdan beraveramiz. Qaytaraman. 100 mingdan berib yuboradi. Davlat ro'yxatidan o'tmagan tadbirkor bu ko'rsatilgan tadbirkor. Biz uchun tadbirkor emas. Nechi pulga kelasi? Yaponchalar. 250 ming. 125 ming. 100 ming atrofida berar ekanda. Bo'lmasa qilamiz. Bozori bu yoq hashagiga sekin Dakan bozoriga qarab yo'l olamiz Dakan bozoriga. Quyon nechi pul ekan? Quyon 150 ming kam bor ekanda. Ko'p chiqdi bugun. Xo'rozi nechi bo'lingda o'tgani? 180. O'zi ham 4 kilo bor ekan hech bo'lmaganda. Bozor nazoratchilari qaytaraman. Hamma hududingga bor. Yerda yaymani ol birata qolmas. Joyi yo'q bo'lsa yaymaga ol. Mebel bozorda eski bozorda uni yetkazinglar. Birata yayma qolmaydi ba'zi. Qaytaraman. Hammasi shtrik kod qo'yilgan. Ro'yxatdan o'tgan rastalarga chiqib olsin.